2022 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinamiz sotuvda bor. Do'stlar, shu videoga omad so'zini yozinglar, ko'proq layklarni bosinglar, shunday подарка larni sizlar ham yutib olsangiz bo'ladi. Mashina nima kerak? Qaranglar. Dominant yaxshisidan registrator, Malibu rul, kardinal чехол, medical pult. Shu mashinani asosan sizlarga shu narsalarni qo'shib beramiz. Do'stlar, mashinamiz ham narxi shikki. Eng qizig'i пробег i 15 ming yurib turibdi atiga. Краска si 100% toza, bo'sh balonlar, metall установка 2022 avtomat коробка Gentra bo'ladi. Do'stlar, shu mashina xudo xohlasa sotilsa, sotiladi ham videosini qo'yaman. Shu uchun bu videoga ko'proq layklarni bosib qo'yishni va kommentariyasini esdan chiqarmanglar, yodda qo'yinglar. Shu mashina sotilsa, sotilgan videosida xudo xohlasa eng kamida 500 ming so'mni kommentariyada o'ynab beramiz, jigarlar. Hozir buni shu sotishni ko'proq do'stlarga yuborib qolsanglar, endi son layklarni bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Mashina обзор ina keladigan bo'lsak, mashina shikki, puldan keladigan bo'lsak, puli 164 million so'm pul. Kelishlar, yaqinlar laykni bosib qo'yib, obuna bo'lish knopkalarini bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar.